igonometrik tenglikka oid bo'lgan bir misolni ko'rib chiqamiz demak mana dey, x bota, kvadrat, te, A, bu yerdagi kosinus ni biron bir t harf bilan belgilab olamiz shunda bu t kvadrat minusdan besh t qo'shilgan bu bizda 9 taqsim ni beradi oddiy kasrda 4 ni yo'qotish uchun 4 ga ko'paytirib yboramiz tenglikni. 4 t kvadrat minusdan yigirma t qo'shilgan to'qqiz barobar nol qilib oraliqlar usulida ishlamoqchimiz demak to'rtta kvadrat minusdan mana bu yigirmatani demak minus ikkita minusdan o'n sakkiztaga ajratib olsak bo'ladi demak ko'paytuvchiga ajratib olamiz ikkitani chiqarib olamiz shunda ichkarida ikkita minus bir qoladi bu tarafda minus to'qqizni chiqarib oladigan bo'lsak ichkarida ikkita so, minusdan bir barobar nol ikkita minusdan bir ikkita minusdan to'qqiz barobar nol birinchi yechim shunda bir taqsim ikkinchi echim esa to'rt yarimni beradi ho'p demak ishora tekshirib olamiz bir taqsim ikki bilan to'rt yarim bir taqsim ikki tor va to'rt yarim bu tarafdan nolni olib turib tekshirib ko'rishimiz mumkin mana bu misolga demak ishorasi musbat ekan manfiy musbat bizdan musbat oraliq so'ralgan demak ikki chetini olishimiz kerak ya'ni t qiymati kichkina bo'lishi kerak kichik yoki teng bir taqsim ikkidan t katta yoki teng to'rt yarimdan bo'lishi kerak demak yani, e, bu yerda tana qiymati kosinus ga teng deyilgan kosinus ix kichi yoki teng bir taqsim ikkidan bu yerda esa kosinus ixni qiymati katta yoki teng tengto'rt yarimdan bilamizki kosinusni qiymati to'rt yarimdan katt bo'lolmaydi maksimum birga teng dem bo'sh to'plam yechimga ega emas bu tarafni ishlaymiz kosinusn qiymati bir taqsim ikkidan kichkina degani demak bir birlik aylanadan foydalanib ishlash mumkin kosinus o'qi demak mana bu o'q hisoblanadi bu yerda kosinusni qiymati bir taqsim ikkiga teng bo'ladigan chiziq mana bu chiziqda ya'ni kosinus oltmish gradusda yoki bu tarafni hisoblaydigan bo'lsak uch yuz gradusda demak bir taqsim ikkiga teng kosinus qiymati bir taqsim ikkidan kichkina bo'lgan qiymatlar mana bu kesmada joylashgan yoki mana bu yoydagi demak e, burchaklarda joylashgan demak oltmishdan uch yuzgacha bo'lishi kerak oltmishdan uch yuzgacha deyilishi kerak va qo'shilgan ikki pika qo'shib qo'yamiz ikki pika ya'ni istilgancha uch yuz oltmish gradus qo'shib aylantirish mumkin oltmish gradus degani u pi taqsim uch pi taqsim uch uch yuz gradus degani bu besh pi taqsim uchni berishi kerak demak javob variantida ko'ramiz pi taqsim uch plyus ikki pika besh pi taqsim uch plus ikki pika demak to'g'ri javob varianti s xuddi shunday misolni o'ziniz ham ishlab ko'rishingiz mumkin masalan o'n to'rtinchi misol